Akalar, toza semental. Puli nechi pul, aka, puli? 33 million deyapmiz. 29. 33 million. 29 million bozor qildi. Biri 25, 20 atrofida, akalar. Semental tozasi. Bo'lishini nechi pul qilib berasiz endi? Niyat qilganlarga. So'rashi bor, so'rashi bor aka. Aha. Akalar, qiziqqanlar uchun semental tozasi. Assalomu alaykum hammaga. Farg'ona viloyati Oltiariq tumanida chorva bozoridamiz, akalar. 2026-yil hafta kunimizga juma. Bozorimizni chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. 15-may sanamiz. Obuna bo'lib, подписка tugmasini bosib o'tib ketasizlar degan umiddamiz, akalar. Chorva deganda buqa, sigir, xudo xohlasa qisir, g'unojin hammasini yoritishga harakat qilamiz. Faqat sizlardan подписка tugmasini bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz, akalar. Videolarimiz albatta ko'rilyapti. Подписка tugmasini bosib obuna bo'lmayapsizlar. Like, подписка faqat sizlar uchun yangi video chiqarishdan biz to'xtamaymiz. Xudo xohlasa hamma bozorlarni narxi bilan, mollari bilan sizlarni tanishtirib turamiz degan umiddamiz, akalar. O'sha harakatdamiz. Sizlardan so'ralgan narsa подписка tugmasini bosib, like bosib tursalaring, albatta biz yangi video chiqarishdan to'xtamaymiz. Xudo xohlasa. Ketdik, akalar. Aka, nechi pul ekan? 18 million 100 ga borgan. 18 million 100. Bo'ylari biri 5 atrofida, plus minus, akalar. 18 million qilibdi bozor. Xudo xohlasa. Go'lishdagi buqasi. Bo'ylari biri 40 atrofida, akalar. Toza go'lishdagi. Yo'q, sog'liq, oyoq qo'llari butun. Yeb sog'ligiga javob. Javob. Xudo xohlasa. Hamma joyida. Puli 26 deyapsiz, kami bor. qancha? 26 kami bor. 26 million kami bor, akalar. Xudo xohlasa toza go'lishdagi. Dastlabki kelishiladi, aka. Kelishilaveradi. Telefon nomer qo'yamiz. 91lik 91lik 205 205 34 34 87. 87, akalar, aloqaga chiqinglar. Qiziqqanlar uchun faqat tez aloqaga chiqinglar. Ketdi. 23 ga berasiz. Juda balandroq qilishyapti. Orqa taraflarini, akalar. Kamida. Akalar, oqbosh so'raganlarga oqbosh. Ko'chatlarimiz. Buqalar. Bo'ylari biri 30 plus minus, akalar. Yeb ichish sog'ligiga javob deyishyapti. Yana ikkita buqamiz bor yonida. Ko'ringlarchi, akalar. Aka, bularni pulini gapiring endi. Oq aka 23 million savdo qilishyapti. Bozor. Hop, oqdi. Buni 20 million 500 ming so'rashyapti. Buni 20 million 500 ming. Hop, 24 million 600 ming so'rashyapti. 24 million 600 ming. Kelishib qolinsa, vodiy bo'ylab доставка mavjud. Доставка si mavjud. Umuman доставка da o'ylanish keragi yo'q. Yo'q. Telefon nomerini qo'yamiz, aka. Qo'yamiz. 91lik. 91lik 127 127 47 47 14. 14. Molga barter ham bor. Molga barter ham bor. Akalar, bunaqa sharoit qayerda bor? Bunaqa sharoit qayerda bor, akalar? Jonivor turishini qarang. Naqd ko'chat. Biri 25, biri 30 плюс минус, akalar. To'lasi. Aloqa chiqinglar qiziqqanlar uchun ketdi, rijing. Sen Messi so'raganlarga Messi chiqib qoldi, akalar. Bo'ylari biri 15-20 плюс минус, akalar. Puli nechi pul, aka, buni puli? Puli 24 million deyapmiz. Puli 24 million kami bor. Jonivor pachka bo'lgan, pachka. Telefon nomerini aytasiz, aka? 99 99lik 602 55 83 20 55 83 55 83, uzr. 55 83. Akalar, aloqaga chiqinglar. Qiziqqanlarga ketdi vijing. Доставка si kelishilgan holda. Yeb ichishiga, sog'lig'iga javob. Xudo xohlasa. Akalar, biri 15 dan biri 20 gacha ikkita buqa chiqib qoldi. Aka, pullari necha, pullari? 27 ga 25 million qilyapti. 27 ga 25. Ha? Yeb ich sog'ligiga javob. Доставка si kelishiladi. Kelishamiz. Telefon nomeri qo'yamiz, aka. 94 94lik 556 556 25 26. 25 26. Akalar, aloqaga chiqinglar qiziqqanlar uchun, faqat qiziqqanlar uchun ketdi. Ko'chatni deb pul nechi pul ekan, aka, ko'chat? 19 million bersin. 19 million? Xayri bor. Yana xayri bor. Bor xayri. Xudo xohlasa olganga ham, sotganga ham baraka. 5 oylik buzuvchi. 5 oylik buzuvchi. Hali to'lgan ham yo'q 5 oylik. Mana shu mayda oxirida 5 oylik bo'ladi. Voy jon. Yangi yildan keyin tug'ilgan. Xudo xohlasa hammaga nasib qilsin. Telefon nomeri qo'yamiz, aka. 91lik 91lik 3 6 3 6 27 57. 27 57. Akalar, aloqaga chiqinglar. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Xudo xohlasa. Zo'r. Turishini qarang mana jonivorni. O'zimiz местный ko'chat. Shu yerda bo'ladi. Xudo xohlasa. Akalar, ko'chat tarafga o'tdik, ko'chat tarafga. Ko'chatlarni birma-bir sekin narxi bilan tanishtirib boraman sizlarni. Faqat подписка tugmasini bosib o'tib ketinglar. Подписка tugmasini. Aka, bular puli nechi pul ekan bular? Ikkalasini 34. Bunichi? 15 yarim. Доставка sichi? Vodiy bo'ylab. Yeb ich sog'ligiga javob. Xudo xohlasa bir haftaga ko'rib olaverishaveradi deyishyapti. Telefon nomer qo'yamiz, aka. 99lik 308 308 60 00, aka. 60 00. Akalar, ko'cha so'raganlarga сразу aloqa chiqinglar, vijing Yana o'rni bor, ketdi. aka, ko'p. Ye, yana bormi? Bitta yana so'rab, aka. Xudo xohlasa Aloqaga chiqish so'raganlarga, izlab yurganlarga. Taklif qilamiz akalar. Aloqa chiqinglar, savdosini qilinglar, ketdi. Bunisiga nima deysizlar akalar? Bunisiga. Pullari nechi puldan ekan aka bularni? 17 ozgina kam bor aka. Bunisi 17 kami bor. Ikkovi 16,5 dan kam. Ikkalasi 16,5 dan kami bor. Akalar 31 million 200 ming qildi aka bozor. 31 million 200 ming. Yeb soliqlar joyida beramiz. Joyida. Dastlabkasi Qilib beramiz aka. Xudo xohlasa, muammo emas. Telefon nomeri qo'yib yuboray aka. 97lik 97lik 178 178 95 95. 95 95. Akalar aloqaga chiqinglar. Ketdi. Bo'ylari 1 biri 5 atrofida akalar. Akalar bunisini ko'ringlarchi, bunisini. Xudo xohlasa. Puli nechi pul ekan aka buni? 17 qildi bozor ekan. Bozor 17 qildi. Qo'shadigan joyi bormi? Bor aka. Chaqirsa sotamiz aka. Ko'p emas, ozgina. Telefon nomeri aka 90lik 90lik 631 45 44 600 31 631 45 44 45 44. Akalar aloqa chiqinglar, vijing ketdi. Barakasini bersin. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Hammaga nasib qilsin akalar. Sizlar buni turishiga 1 dan 10 gacha baho beringlar. Yana qaytarib o'tib ketaman. 2026-yil 15-may Oltiariq chorva bozoridan gapiramiz akalar. Bo'ylari biri 10 dan biri 15, почти biri 20 gacha akalar. O'zimizni mesni ko'chatlar. Turishini qarang jonivorlarga. Hammaga nasib qilsin deymiz. Podpiska tugmasini bosib o'tib ketishlarini so'raymiz. Hammani uyida shunaqa chorvalardan bo'lishini so'rab qolamiz akalar. Aka buni pullarini ayting endi. Ikkalasini 21 dan kam bor deyapmiz. Bu ikkalasini 21 dan kami bor. Bu ikkalasi 45 kam bor deyapmiz. Bu ikkalasi 45 kami bor. Xudo xohlasa hammaga nasib qilsin. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin aka. Telefon nomeri aka 94lik 94lik 445 445 88 23. 88 23. Akalar aloqa chiqinglar, 24 soatga 7 telefon yoniq bo'ladi. Albatta aloqa chiqqan odamni ishini bitirib beramiz, Xudo xohlasa deyishyapti. Dastlabkasi ham chidab beramiz. Dastavkasi ham ichida ekan. Bunisi bonus akalar. Kelishilsa bo'ldi. Olib borib uyga tushirib beradi. Keyin pulini sanab berasizlar akalar. Qisir so'raganlarga o'zimizni mesni 27 million 300 ming. Barakasi. Barakasini bersin. Endi qochaydi. Endi qochadi. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin deymiz akalar. Qisir so'raganlarga yeb ich soligi zo'r ekan, faqat baraka bo'pti. Oltiariq chorva bozorida. Akalar buni bilgan biladi. Ikkalasi ham bo'g'oz. Sigir qilaman, uyga sog'ib ichaman deganlarga akalar. Ikkalasi ham bo'g'oz tayyor. Aka bular bo'g'oz necha oylikdan aka? Bunisi 4 oylik. Bunisi 4 oylik. Narigi 5-oyi to'ldirib 6-oyga o'tdi aka. Ha, bunisi 6-oyga o'tdi. O'zimizni mesni aka. Bunisi gibrid, bunisi galishlik. Xudo xohlasa buni bilgan biladi akalar. Puli nechi pul aka? Buni 20 million aytdik, 90 million qilyapti bozor. Jupiga. Jupiga 90 million qilishdi. 120 million Narx aytdik. Narx aytdingiz. Hammaga nasib qilsin, olganga ham, sotganga ham nasib qilsin. Telefon nomeri qo'yib yuboramiz, aka. 97lik. 97lik. 418. 418. 28 02. 28 02. Akalar, qiziqqanlar faqat tez aloqaga chiqinglar. Oltiariq chorva bozorida turibdi. Hammaga nasib qilsin. Shunaqa chorvalarni o'g'liga baylash. Akalar, tayyor sog'ib ichaman. Kutmayman. Faqat olib kelaman, sog'ib ichaman. Tayyori kerak menga deganlarga, aka, ena bola sigir. Aka, suti qancha buni? 8 taga javob. Birinchi bolasi. Yeb ich sog'ligiga javob. Bolasi g'unojin? Semental xunajin. Semental g'unojin. Akalar, puli nechi pul, aka, buni? 35 deyapman, chekinaman. 35 xayri bor. Ha, 31,5 qilyapti. 31,5 qilyapti. Hammaga nasib qilsin. Tayyor suti bor, akalar. O'zimiz местный mol. Telefon nomeri, aka? 91lik. 91lik. 043. 043. 71 73. 71 73. Akalar, aloqaga chiqinglar. Izlab turganlarga, qiziqqanlarga sira ketdi. Akalar, o'zimizni местный g'unojin ko'chatlarimiz. Albatta narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Puli nechi pul, aka, buni? 12dan kami bor. 12 milliondan kami bor. Yo'q, ikkalasini ham olaman degangacha, aka. 11,5 milliondan bor aka. 11,5. Ichida bo'ladi. Oddiy 11 milliondan yo'q deyapti. 11dan bular so'rayapti. 11dan so'rashyapti. So'rayapmiz. Bu 11,5 million deyapti. Bu 11dan deyapti. Albatta olganga ham, sotganga ham barakasini bersin deymiz. Telefon nomeri qo'yamizmi, aka? 91lik. 044. 044. 70 94. 70 94. 10 kunga javob bir hafta emas. Sog'ligiga, yeb ichishiga 10 kunga, akalar, javob. Dastavkasidan umuman muammo yo'q. Telefon qilib kelishilsa bo'ldi. Dastavka sirasi olib boriladi, uyda pul sanaladi.